Assalomu alaykum, Maqtov bozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Namangan moshta bozoriga tashrif buyurganmiz. Xudo xolasa bugun chiroyli video somkalar qilib e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Somkamizni mana shu yerda ikkita oq qora jentradan boshladik. Mana shu birinchi ko'rib turgan mashinalar 2021 yil ishlab chiqarilgan 80 ming probelik 3-chi pozitsiya avtomat jentra. Egalar klassikasi toza kamchilik yo'q deb aytib o'tishyapti. Shuni hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Mabodo narx-navosini solishtirib ko'rasizlar. Sizlarga ma'qul kelsa telefon qilib o'g'lansanglar bo'ladi. Pulto bor, tonirovkasi bor, yuqorida lyuklari bor. Mashinani salon holatlari 80 ming yurgan 2021 sizlarga qiziydi. Hop. Opa, sizlarga ko'rsatib qo'yaman sizlar uchun. Chunki ham qilingan ekan mashina, chunki qilingan. 21-chi yilgi birka. Yazlar mana. Aka kamchilik yo'qmi mashinada? Kamchilik yo'qmi? Gazi bor ekan. Hamma narsa. Chunki qilingan ekan. 11 oy tonirovkasi ham bor. Tonirovka ruxsati ham bor. Klassika toza, ha? Narxi nech pul? 13 mingdan ozgina tushgan. 13 mingdan o'tib beriladigan joyi bor. Telefon raqam bering, bog'lanishi. 97 76 78. Yana bitta nomer 93-lik. 710 77 45. To'lov usullari qanaqa bo'ladi? Farqi yo'q. Nima to'lov usuliga kelishib savdo qilib o'radi. Kelishinglar. Qorasida aytaman, sizlar yo'q, qorasi bor aka. Bu 23 yilgi jentra, Amerikaga qo'yilgan, yumshoq balon qo'yilgan, gazi bor, pultlari bor, faqat abez yo'q aka. Qo'y hamma yo'q qilingan aka. Bunak klassikasi toza, 36 ming probelda 23. Qoran narxi nech bo'ldi? Qoran narxi 15 mingdan tushib beramiz. 15 mingdan o'tib beriladigan joyi bor. Navoratlari bor. Pul. Malibor rol, toza chixo, yumshoq bo'lib, oldi orqa fari. Shuning uchun siz tayyor. 15 ta o'tib berasiz. So'ramasa birortasi pul berdimi? Bermagan sana bo'lyapti. Ertalabda turibmiz, hali xato bo'lmadi. Nomeringizni ayting. 91-lik. 177 76 78. Qiziq so'rab bo'lsa kerak, aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lana olasiz. Hozir salonlarni ko'rsatib qo'yamiz. Amerikancha klassikasi toza, balon qo'yilgan mashinaga. Holati qanaqa? Qo'yib beradimi? Shuna ko'rasizlar buni. Bu orqadan ko'rinish bor. Odamlar salonni ko'ramiz. Ogohlik. Davlat talabchilari yomon qilamiz. Mana. Poliglari, chekollari. Maribu ko'rinishli Android monitori. Xullas jihozlangan i haydashga tayyor. Narxlar, nomerlarini aytib o'tdik. Agar mana shu ko'rsatgan mashinani kim ma'qul kelsa, video davomida aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lana olasizlar. Navbatdagi ko'rsatuvda mashinamiz Gentra'ni mexanikasi. Bundan oldin bir nechta avtomatlarni ko'rsatgandik. Ko'rib turganinglar, mexanika 19 yilgi 90 ming probelik Gentra. Hop. Yengil ko'rib o'tamiz mashinani. 2009-lik temir bor ekan akalar. Benzin obezi bor, kondisioneri bor, benzinda. Gaz qo'yilmaganmi yoki olinganmi? Qo'yilmagan. Gaz qo'yilgan. 90 ming probelni benzinda bosib o'tganmi? Salom mana. Chekoli, poligi ko'rib turganingizdek, hammasi joy-joyida. Yuqorilari. Aka, klassikasini toza deyapsiz. Kamchilik yo'q deyapsiz. Buni narxini ham yaqinroq qilib ayting. 10 ming kam bor. 10 ming kami bor. Telefon qilib so'rash bo'ladi. Telefon nomer bering, bog'lanishi 94-lik 179 89 89 32 telefon qilib o'zidan to'liq ma'lumotni olish mumkin. Savdingiz bersin. Rahmat. Lasetti ishki bozoriga ko'rib turgan mashinada 2006 yil ishlab chiqarilgan 500 ming probelik. Hop. 5600 kami bor deylar ekan Lasetti. Shuni ko'rib tanishib chiqamiz. Balonlar yaxshi, yangi holatda ekan. Mashinani klassikasini so'raganlarga video avvaldan aytib qo'yamiz. 20% klassikasi bor deyapti. Endi bari bir qozo kelib tekshirib olaverasizlar. Anaqa chexollar taqib qo'yishibdi mashinaga. Aka, motor xatolari yaxshimi? Kamchilik yo'q mashinada. Endi bitta kamchiligi 2006-lik kamchilik ekan, yili. O'zlari haydagan mashina. Hujjatda boshqada muammo yo'q. 5600 dan o'tib beraman deyapsiz. Bermayotganingiz necha pul bo'lyapti?
hal qilishgan edi. Hali savdo qilishmadi. Nomeringizni ayting. 93 050 50 75. 93 050 50 75 ga telefon qilish orada. Naqdga savdo qilamiz. Sağ, naqdga. Savdoingiz bo'lsin. Mana shu ko'rib turgan mashinalarning egalari 5000 6000 dollar puli bor ishonchli insonlar bo'ladigan bo'lsa, 1 yilgacha pulini bo'lib to'lash shart bilan beraveramiz deb aytib o'tishyapti. Ko'rib turgan mashinalarni ishlab chiqarganlik 2019 105000 probegda. Xo'p, qilingan narsalar amerikanga qo'yilgan, 4 ta charm qo'y yumshoq balon, xo'p, magic air pult va shunga o'xshagan bir nechta jentrallar qilish kerak bo'lgan narsalar, mana shunaqa chikvorlar, shunga o'xshagan narsalar qilingan ekan mashinaga. Endi bularni aytmasa ham bo'laveradi endi. O'zbekchilik mana qanaqa qilganmiz deb egalar video avvaldan bizga ma'lumot berishadi. Xo'p, bu mashinaning gazlari ham bor ekan. Hozir gazini ham ko'rsatamiz. Kraskasini so'raganlarga oldi orqa krilosida 2 ta detalli kraskasi bor, qolgan joyi toza deb aytib o'tilyapti. 2009-yilgi birka. Xo'p, orqada mana 100 talik metan gazlari. Xo'p. Motor hadovlari ham yaxshimi? Zo'r, kamchiligi yo'q. Yangi hadov qilib bo'lgan yo'q. Demak, hadovlari yaqinda qilingan ekan. Xarajat chiqim yo'q deyilyapti. Narxini nech pul deymiz naqdga? Bo'lari yaqin qilib 11 ga beriladi. 11 ga beriladi. Atak 5000 6000 pulini bersa, 1 yilgacha bo'lib to'lashga ham beriladi. Telefon raqam bering, bog'lanish. 97-lik 378-0303 378-0303 ga telefon qilib, egalaridan to'liq ma'lumotini ola olasizlar. 14,5 mingga 1 yilga beriladi. 4000 puli borga 14,5 mingga o'tadi bu odamga 1 yilda pulini bo'lib to'laveradi. Tushunami? 10000 dollarga 4000 yetgan bo'lyapti 1 yilda. Bo'lyapti. 10000 dollarga 4000 emas. Ha. 10 ming bo'lsa mashina 3000 ga, 3000 ga. 3,5 ming qo'shing. Bankdagi bilan bir xil bo'ladi. Prosta bu o'zaro anaqa narsa savdo deylar, bank aralashuvsiz bo'la oladi. Kimga qanaqa, qaysi tomoni ma'qul kelsa, o'sha tomon bilan savdo qilib bo'la olasizlar, mashina ma'qul kelib qolsa agar. Namangan norin mashina bozoridan keyingi ko'rsatadigan mashinamiz 2011-yil ishlab chiqarilgan Lacetti mashinasi, mexanika korobka. Xo'p, 155 ming yurgan deb egalari yozib qo'yishdi. Propan gazda deb yozib qo'yishdi. Hozir shuni sizlar bilan birga ko'rib chiqamiz texnik holatlarini. Xo'p, mashinaning obyezlari e'tibor bersanglar, prostoy reduktorli propan gazlari, kondisionerlari. Hozir buni aka, buni motor hadovlari yaxshimi? Radnoy. Radnoy deng. Ochilmagan hali. 155 ming yurgani ham o'ziniki. Demak, Lacetti dedik, kam yurganlarda qidirganlar bo'lsa, qator mashinani ko'ringlar, ma'qul kelsa egalari nomerlarini aytib o'tamiz, dagovor qilib kelsalaringiz bo'ladi. Aka, buni kraskalari qayerlarida? Samarqand pichoq. Qayerda? Mana shu yerda 2 ta detalda. Qo'ygan joy tozami? Lacetti'lar kasal bilasizlar, sapa choy. 2011. Yozib propan, tabletka balon o'sha zapaskani o'rniga tushadigandan 48 talikdan ekan. Bitta to'ldir olib, 400 uy ab yaqin yuradi. 400 dan ham oshadi. Buni narxini nechmi so'rayapsiz aka? Yaqin qilib bularini aytaylik. 7000 o'tib beramiz. 7000 dan o'tib beriladigan joyi bor-a? Xo'p. Birortasi pul berdim, bermayotgansiz, nechmi bo'lyapti? 6,5 ming, 64. 6,5, 64 berib turib bermayapsiz. Pochta so'rasa berasiz. Telefon raqamingizni bering. 93. 93lik 211. 211 00 00 00 10. Telefon raqamlari telefon qilib, to'liq ma'lumotni egalaridan olaverasizlar. Yaqinda kommentariyada yurtdoshimiz kommentariya qoldirgan ekan, Lacetti dedi, jentra qilingandan chiqaring deganlarga, mana ko'rib turgan mashinada 2012-yilgi Lacetti dedi, jentra qilingan varianti, GSV Delfin svetda ekan. Xo'p, mashina e'tibor bersanglar metan gaz bilan jihozlangan, kondisioner, obyezlari hammasi joy-joyida. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 250. 250 ming. Motor hadovoy korobka? Yo'q. Xarajat chiqimi yo'qmi? Yo'q. Ham yo'qi sozi? Ham yo'qi. Hadovoy ham 20 kunmi bo'ldi qilingan. Hadovoyni ham remont qilib qo'ygansiz. Sir bo'lmasa, nech pul ketdi mana shu jentrani Lacetti'da hadovoyga? Hadovoy 400 dollar sarflandi. 400 dollar. Multimediali rul, e'tibor bersanglar, media tizimlariga, deflektorlarga, salonlari chiroyli qilib o'zlariga moslashib olgan ekan. Unaqa yaxshi chiqollar taqib qo'yishgan ekan. E'tibor berib o'zingizlar fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldirasizlar. Mashina egalarini bu yerdan ko'rinishi. Kraskasi qayerlarda aka buni? Tekshirish olaveradi. Masalan, mana chiqarilmagan miyatinglar rektovkasi bor ekan, uni chiqarib berishadi 50-60 mingga, balki qaysi viloyatdanligingizga qarab, misol uchun
Men bilgan ustalar mana shuni 50-60 mingga chiqaradi. Ata qimmati ham bor, arzoni ham bor. O buni suvlari butun, ha? Hamma yo'q butun. Kraskasini to'shni ma'lumoti yo'q. Yo'q. Narxini yaqin qilib necha pul aytyapsiz? 6.5. 6.5 aytilishi, telefon qilsa kelishib savdolashib kamaytirib berasiz. Nomeringizni bering bog'lanish uchun. 93lik. Bu 93 kodi bilan 847 847 7555 7555 ga telefon qilib o'zidan to'liq ma'lumotini olishaveradi. Savdingiz bo'lsin. Shunday aka, rahmat. Namangan mashina bozoridan yana bir 2011 yil ishlab chiqarilgan Lacetti 244 ming probelli mashina, shuni yengil ko'rib tanishib chiqamiz. Xo'p, mashina 3-chi pasda avtomat karobka. Xo'p, ABS, konditsioner, metangaz hammasi joy-joyida. Aka, konditsioner ishlayaptimi? Motorchi. Rasvod yo'q-a? Yo'q. Hadovoy karobka. Demak, sizdan oladi, xarajatimi yo'q xolosa. Bitta qayerda amortizatorligi. Xo'p. Demak, minishga haydashga tayyor, ham yo'q, soz deb aytib o'tyapti egalari. 244 ming yurgan 2011 yil ishlab chiqarilgan avtomat 3-chi pasda Lacetti Android monitor qo'yib qo'yishgan, yuqorida lyuklari. Kraska qayerlardagi? Kraska 20% bor. 20-25% atrofida. Kraska bor. 10 kunlar uchida bor. Diskani 17-likni qo'yganmiz, 16mi? 16-lik diskni qo'yganmiz. Balovlar yaxshi holatda. Yangi pasta. Suyuklar butun mashinani. Zo'r o'qiyapti xolos. Necha pul so'rayapsiz narxini yaqin qilib? Narxi 7000 dan o'zgina o'tib beramiz. 7000 dan o'tib beriladigan joyi bor-a? Sir bo'lmasa bermayotgansiz, qanaqa bo'lyapti? Hali baho bo'lmadi. Hali baho bo'lmadi. Telefon raqam bering, bog'lanish uchun. 93lik. 93lik. 409. 409. 9111. 9111 ga telefon qilib, o'zidan to'liq ma'lumotini olishaveradi. Ha, bemalol. Savdingiz bo'lsin. Namangandan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Lacetti 2010 yil ishlab chiqarilgan mexanika korobka mashina. Aka, buni kraskalari qanaqa? Qancha? 30%. 30% atrofida kraska bor. Kelib ko'rib tekshirish bo'ladi. Probegini 174 ming tabloda ko'rsatyapti, deyapsa endi shubha qilganlar, boshqa qilganlar tekshirib olaveradi. Endi mashinani aytayotgan u to'xtab qolganmi, nimaganmi yoki radno yurganmi, bir qator kelib ko'rib tekshirib olaverasizlar. Necha pul so'rayapti narxini yaqin qilib? 6000. 6000 so'ralishi, kelishiladigan, o'tib beriladigan joyi bor. Sir bo'lmasa et tomonda bermayotgansiz, necha pul olyapti bu mashinani? 5000 ga beradi. 5000 naqdga bermayapsiz. Qo'shib so'rasa beraveras bu xolos. Nomeringizni ayting. 90 94lik. 095. 095. 0020. Motor xarob ko'rinadi. Xarob ko'rinadi zo'r. Chiqim xarajat yo'q bu xolos. Demak, ham yo'q, soz holatda deyilyapti. 30% kraska 2 million. Tabloda 174 ming ko'rsatyapti shu yurganini. Endi buni bir qator kelib endi xaridorlar o'zingizlar holatini ko'rasizlarmi endi. Bozorga unaqa maxsus tayyorlanmagan, haydab turgan joydan olib chiqishdi qanaqa. Bo'yicha qilib, pensiya qilib, polirovka qilinmagan, shu yurib turgan joydan olib chiqishdi. Qiziq usulab bo'lsa kerak, telefon qilib bog'lanaverasizlar. Norin mashina bozoridan sizlarga ko'rsatadigan keyingi mashinamiz 18-19 yillardan Gentra. Ko'rib turgan mashinalar, konditsioner, ABS, metangaz, ham yo'q mana joy-joyida turibdi. Qancha yurdi hozir aka bunda? 72 ming. 72 ming yurgansiz. Motor hadovoy karobkalar zo'rmi? Yaxshi. Haydashga tayyor. Haydashga tayyor. Kraskalari qayerlarda? 3-4 petnogi bor. Krilovda, ishini moldan pastda arkasida bor. Suyuklar butun, ha? Suyagi butun, fonni bo'yalgan detali yo'q. Demak, faqat petno. Mejgar pulti bor. 10 ming. Balonlari yaxshi holatda. Salonlarida endi ko'rib baho berasa, chexollari. Shuncha qilinmagan. Narxini 10 ming so'rashyapti egalari. 10 mingdan o'tib beriladigan joyi bor, ha? O'zimiz. Ertalabda necha pulga bermayapsiz buni so'rashyaptimi? O'zimiz bozor 96 ga bermaganman. O'zimiz bozor 96 qaysi? Hasanoboddami? Ha? Hasanoboddami? Shahar bozorida, o'zi Hasanobodda. Hasanobod deyiladi. Nomeringizni bering bog'lanish uchun. 93lik. 93lik. 492. 492. 55 55. 55 55 ga telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotini olaverasizlar. Mana shu ko'rib turgan mashinalarga egalari 6200 dollar so'rashyapti. Albatta, kami bor, kelishiladi, sotilish bahosi emas, kelib savdolashsangiz bo'ladi. Mashinani ishlab chiqarganlar 2012 yil ishlab chiqarilgan, birinchi pozitsiya. 600 ming yurganmiz deb egalari video avvaldan bizga ma'lumot berishyapti. Buni endi ko'rib o'tamiz.
Abiz metan gaz konteyner ham yo'q joy-joyda. Motorlari qanaqa hozir aka buni? 20 ming bo'ldi motori. Demak, motor remontdan chiqqaniga endigina 20 ming kilometr turibdi remontdan chiqqandan beri. Kraskalari nima deymiz? Kraskasi 50%. 50% kraska. Salonlarini ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. 600 ming. Ham yo'q radnoy deng. Almashgan joyi yo'q. Almashgan joyi yo'q. Orqalari mana. Uchtali metan gazlari. Narxini 6200 so'rayapsiz ekan, bu kelishiladigan joyi bor, ha? 6000 so'rayapman. 6000. 6000 dan ham yana o'tib berasiz telefon qilsa, kamaytirib. Sir bo'lmasa bermayotganingiz qanaqa bo'lyapti buni? Bu er tarafda birorta so'rab pul bergan bo'lsa. 56. 56 gacha so'radi. Telefon nomer bering bog'lanish uchun. 95. 95 kod bilan. 151. 151. 9212. 9212 telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotni olsalaringiz bo'ladi. Savdosini bersin. Keyingi ko'rsatilgan mashinamiz 18-yil ishlab chiqarilgan Gentra 135 ming probeyda 4 ta yumshoq archa balon qo'yilgan, 3-chi payisi avtomat. Gentra tonirovka ruxsati bormi? Tonirovka tortilgan, ruxsati yo'q. Salonlarini ko'rib baho berasizlar, video registrator qo'yilgan, qolgan ham yo'q, radnoy holatda turibdi mashinani. Oyoq tagiga 3D poliga tashab qo'yilgan. Aka, kraskalari tozami buni? Kraska toza, benzinda. Kraska toza, benzinda mashina. Kamchilik yo'q mashinadagi. Zapaslar yozuvlar. Kamchilik yo'q. Haydashga tayyor. Narxini yaqin qilib necha bo'ldingiz? 10.5 mi? 10.5. Aytilishi telefon qilsa kelishtirib beradigan joyi bor. Nomer bering bog'lanish. 93 253 253 00005. 00005. Savdingizni bersin. Lasetti ishki bozoriga bugun cho'ta Norunda Lasetti'ler köp eken. Lasetti olaman deseyle Norun'a keli orasla. Cüdayım köp eken Lasetti. Hop, yine ne çeke bu maşinanı? 13. yılki ahırki çıkan Lasetti'lerden eken. Mekanike, karokke, multimedia rul, Android monitor koyuşken, çihol poli tak koyuşken maşinaya. Eke bunu teknik halatları kanı ka? Motor kadı boy zor mu? Rasotlar yok mu? Yok, rasotlar yok. Demek motor yiyem rasot kımaydı. Gazları bor, kamçılık yok diye bayit öte yaptı ekeleri. Kiraz kaskı yılları da eke bunu? 15% kraskasi bor mashinani. Hop, mana balon holatlari. Aka, buni kraskasi 15% deyapti. Yurgani qancha dedingiz? 246 ming halol. 246 ming halol yurgani. Dehqonchilar. Egalaridan, dehqonlardan. Necha pul deyapsiz narxini buni? 7800 kelishtirib beramiz. 7800 da o't beriladigan joyi bor, ha? Bozor necha pul so'rayapti? 68. 68. Telefon raqam bering bog'lanish uchun. 97. 97. 120. 120. 0037. 0037 telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotni olsalaringiz bo'ladi. Demak, konteynerlari ham yo'q ishlab turibdi, ham yo'q soz holatda deb aytib o'tyapti egalari. Aka, savdingizni bersin. Video avvaldan bittadan like bosib qo'yish, obuna bo'lganlar obuna qo'yish esinglardan chiqmasin. Ko'rib turgan mashinalar 3-chi paysa Gentra mashinasi, 4 ta yangi archa balon qo'yilgan, Lasta Turetskiysta o'sha qimmatidan qo'yilgan ekan. Yili necha aka bu mashinani? 2020 yilgi mashina. Xo'p, Magicar Pult e'tibor berasizlar pultlariga va salonlarini ham yangi ko'rib o'tamiz. Akkuratni chiroyli holatda ekan. Probegi 90 ming kilometr yurgan, o'rindiqlari qiziq. 90 ming dedingizmi? Lük 2020 avtomat. Gazi qanaqa aka buni? Gazi yo'q, benzinda. Demak, mashina benzinda ekan, do'stlar. Kraska ham toza aka? Toza. Kraskasi toza. Mana orqalarini ham o'zingizlar ko'rib baho berasizlar mashinaga. Kraska toza, 90 ming yurgan, 2020 3-chi paysa avtomat Gentra. Narxini yaqin qilib necha pul deyapsiz? 12300 so'rayapti. 12300 so'ralishi kelishiladigan joyi bor. Sir bo'lmasa necha pul bermayapsiz buni? Necha pul qo'ysa berib yuborasiz? So'rayapti, 12ning pasti so'rayapti. 12 yaqinlash bo'lsa oshpasi berib yuborasiz. Telefon nomer bering. 99lik 080 3097 3097ga telefon qilib o'zidan to'liq ma'lumotni olishadi. Savdingizni bersang aka. Navbatda ko'rsatadigan mashinamiz 22-yilgi 3-chi paysa avtomat Gentra 10 ming probeyda, ham yo'q radnoy holatda ekan. Xo'p, mana shu mashinani ko'rib tashib o'tamiz. Kobul sotildimi aka? Necha pul oldi? Yuroring, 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 yuroring. Aka, quli bosimmi? Necha pul oldi? Yili necha? 24 yangi, 12800 ga. Yaxshi kunlarga haydasi. Ey, bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizga mana shunaqa yangi mashinani olib yurishingiz nasib qilsin. 12800 ga sotilibdi.
24 5 probek. Xo'p, mavzudan chetlashmaymiz. Biz mana shu 22-yilgi yangi Gentra'ni ko'rsatayotgan edik. Endi yangi bo'lar, 00 probek emas, egalaridan mashina kam probek 10 ming. Yilga nisbatan juda ham kam. Abezlari, konteynerlari joy-joyda, motorlarga suv pul sepilmagan ekan. 10 ming yurgan, 22-yil ishlab chiqarilgan mashina. Hamma yo'g'i radnoy holatda. Gaz ham qo'yilmagan. Xo'p, salonni ko'ramiz mana salonlari. Aka pauza qilib turing. Aka buni kraskasi toza. Deyarli yangidek holatda ekan. Nechta so'rayapsiz mashinaga? 14.5 kami bor kelishiladi. Sira bo'lmasa bozor nech pul berdi? Kech pul 3800 berdi. Nech pul? 3800. 13800. Qo'ysa berasiz shunga. Qo'ysa beraman. Nomeringizni ayting. 99lik. 998. 2292 telefon qilib o'zidan to'liq ma'lumotni olish o'radi. Xo'p. Aka kamchilik yo'qmi mashinada? Kamchilik yo'q. Savdingiz bersin. Aka benzinni nechta rasot qilyapti bu? Gaz qo'ymayapsiz. 10 ta. Ana orqalar. Toza kraskasi. E'tibor bersanglar, daje tonirovka ham tortmayapti. Orqa oynalar o'sha radnoy holatda turibdi.